alaykum shodiyo uz kanali a'zolari barcha barchangizga assalomu alaykum deymiz kuningiz xayrli va barakali bo'lsin bizni də... musofir yurtda turib kuzatib turgan akalarimiz barchasilarga omad tilaymiz nasib qilsa mana bugun qashqadaryo viloyati kitob tumani minjir qishlog'iga keldik mana shu bir gektar olma bog'i bor ekan bir bog'imizda mana shu savdo sotiq bilan biznes qilaman degan akalarimiz uchun mana shu olmalar bor ekan bir uch tonna to'rt tonna chiqadi deyaptikelib ko'ringizlar yaxshi katta katta oq olma ekan hmm. narxini kelishtirib kelishilgan holda beradi olmalar juda zo'r tuggan ekan bu yil hamma joyda mevalar zo'r bo'lgan mana bir gektar olma bor deyapti olmalarni ko'rsatib o'tamiz olmalar katta katta kelingzlar ko'ringizlar kelishib olingzlar bir to'rt tonna olmasi bor ekan bumizi mana katta katta oq oh, olma kelib gaplashib ko'ringizlar mana shu savdo sotiq bilan biznes qilaman degan akalarimizga kelishtirib beradi olib sotib reklama qilib internet tarmog'iga qo'yamiz youtube tarmoqlariga <coughs> biz kuzatib borayotgan obunachilarimizga hammasiga ishlariga omad tilaymiz manzil qashqadaryo viloyati kitob tumani minjir qishlog'i sarlohaga mana shu bog'bon bovamizni telefon nomerini qo'yib qo'yaman kelib turib gaplashasizlar ko'rasizlar telefolashasizlar telefonlashib uyiga kelib olmabog'ni ko'rasizlar mana boya ham qattiq mehnat qilgan ekan olmalar olmalar hech qanday qurt temagan katta katta oq olma hosillar yaxshi bo'lgan bu yil mevacheva yaxshi bo'lganbyolmalar shox hosil yopdi videolarimiz yoqqan bo'lsa bitta bitta laykni bosamiz подписаться bo'lmaganlar подписаться qilib qo'yamiz videolarimiz kengroq tarqalishi uchun layk tugmasini bosib qo'ysak ko'proq odam ko'radi bizga foydangiz shu laykni hamhoi ko'p odam layk bosmay qo'ydi mana hurmatli obunachilar kelingizlar ko'ringizlar gaplashingizlar nasib bi'lsa sarlohaga olma sotiladi sarlohaga telefon nomerini egasining telefon nomerini bog'bon buvamizni telefon nomerini yozib qo'yamiz olmalar suvli olma hosillarni ko'rib turibsizlar mana hosillar